Şeyh Sultan uluq söz etdilər. Etdilər ki, Allah bərçə nərsəni, bərçə nərsəni sen üçün yarattı. Huvəl-ləzi xalqanakum mə fil-ərd cəmi'a. Biz üçünə? Huvəl-ləzi xalqanakum mə fil-ərd cəmi'a. Thümmə istəvə iləs-səmə. فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Lekin achinarlisi shuki, biz yashab turgan yer, uning soyasidan soyalanib turgan osmon va Alloh taolo bizlarga bergan ushbu hayot va ne'matlar Allohga qarshi ishlatilmoqda. Allohga osiy bo'lish ma'siyatga ishlatilmoqda. Allah rahim qilgan odamlar bundan mustasno. Yoshlarimiz ko'zlari bilan faqat kino va seriallar ko'rmoqdalar. Quloqlari bilan faqatgina musiqa yoki qiziqchilarni eshitadigan bo'lib qoldilar. Og'izlari bilan esa faqatgina fahsh va munkar gaplarni gapiradigan bo'ldilar. Biz qo'llarimiz, oyoqlarimiz va telefonlarimiz bilan Allohga ochiq-oshkor jang qiladigan bo'ldik. Sizdan va meni tinglab turgan minglab odamlardan so'ramoqchiman. Bitta savol. Ichida Alloh taoladan boshqa hech kim bilmaydigan ko'plab maxfiy suratlar, videolar va raqamlar bo'lgan bu telefoningiz. Bu qo'limizdagi telefonlar dinga xizmat qilyaptimi yoki dinni buzyaptimi? Alloh uchun so'rayman. Telefonlarimiz dinga xizmat qilyaptimi yoki dinni buzyaptimi? Agar siz yaxshi narsalarni, Allohning kalomini, Qur'onni yoki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini tarqatadigan bo'lsangiz, unda siz bu telefon bilan dinga xizmat qilayotgan bo'lasiz. Agarda siz telefon bilan Allohni rozi qilmaydigan yomon video rasmlar tarqatayotgan bo'lsangiz, unda siz dinni buzayotgan bo'lasiz. Qur'onga qarshi chiqayotgan bo'lasiz. Chunki musiqa Qur'onning ziddidir. Qur'on tilovatini yuborish o'rniga musiqa yuborasizmi? Yomon fahsh suratlar yuborishdan ko'ra diningizni, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini va yaxshi narsalarni yuborsangiz bo'lmaydimi? Telefoningiz bilan dinni buzyapsiz. Bu Allohga qarshi ishlatishning misollaridan biridir. Ba'zi yoshlar men alhamdulillah namoz o'qiyman, buni qilaman, uni qilaman deb turib, faqatgina kichkina bitta muammoim bor. U ham bo'lsa musiqa eshitaman deydi. Musiqa eshitaman. Bu kichkina muammomi? Qancha bolalar, yoshlar Qur'on o'qishni xohlaydi, lekin u bunga muvaffaq emas. Unga bu nasib etmayapti. Sababi musiqa eshitadi. Qancha odamlar namozni o'z vaqtida jamoat bilan o'qishni istaydi, lekin u bunga muvaffaq emas. Unga bu nasib etmayapti. Sababi musiqa eshitadi. Ko'plab insonlar fahsh munkarga tushib qo'ygan. Sababi musiqa eshitadi. Musiqaning zararlari juda katta va xatarlidir. Alloh taolo musiqa eshituvchilar haqida nima degan? Alloh taolo Luqman surasida bunday deydi. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadis. Odamlar ichida insonlarni hidoyat yo'lidan nafsu havo yo'liga burib yuborish va Allohning oyatlarini masxara qilish uchun behuda so'z sotib oladigan kimsalar bor. Behuda so'z nima? Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Allohga qasamki, behuda so'z bu musiqadir deb aytganlar. Hozirgi kunda buni sotib olib bemalol uylarida, mashinalarda, telefonlarda eshitib yuradigan bo'ldilar. Bu ularga oddiy hol bo'lib qoldi. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadis li yudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا
فبشره بعذاب أليم. Odamlar ichida insonlarni hidoyat yo'lidan nafsu havo yo'liga burib yuborish va Allohning oyatlarini masxara qilish uchun behuda so'zni sotib oladigan kimsalar bor. Allohning to'atidan mashg'ul qiladigan va uning roziligidan burib yuboradigan har bir narsaga behuda so'z deyiladi. Ana o'shalar uchun sharmanda qiluvchi va xorlovchi azob bordir. Bunday kimsalarga Qur'on oyatlari o'qilsa, Allohning to'atidan yuz o'giradilar va xuddi eshitmagandek quloqlarida karlik bordek e'tiborsizlik bilan kibru havo qiladilar. Ey Rasul, bunday kimsalarga qiyomat kuni do'zoxda alamli azob bo'lishi haqida xabar bering. Luqmon surasi 6 va 7 oyatlar.